Tayyor aka, kelasizlar. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Monster qanday? Yaxshi, Xudoga Ha, shukur. bu monsterniki ham bo'lsa taniydi biz, tamom, kerak emas. Mana usta kutdi. Qaysini taniysiz? Hammasini. Pastdagi qoranichi. Taniysiz? Mugat, Sardorga rahmat devur. Efirda вообще katta ko'rinadi, kichkinagina ekansiz. Ha? Kichkinagina ekansiz-ku deydi menga qarab. Ana. Ana. Assalomu alaykum. Qandaysan? Zo'r, Zo'r, yaxshi. O'zing zo'rmisan? Yaxshi. Borib, Yaxshi, Xudoga. qachon kelding? 1-2 kun bo'ldi. Ular qaysini taniysiz? Men hozir aytaman. To'g'risini ayting faqat. Mana o'zimni ko'rsatyapsan. Ya, mana uchovini. Assalomu alaykum. Mana o'xshabganichi. Televizorga ham chiqqan bu. Ayollarni Seni taniyman. Mana uni ham katta ko'rgan deyman. Bu chipoqini devorga andavo qilgan. Yo'q, Ha. bu kim? Bu Mugat bu. Jugilardanmi? Ha, jugilardan bu. Assalomu alaykum. Assalomu Chixili. alaykum. Mana chixili deya. Mana uni katta tanigim deyman. Bu O'zing qanday? Zo'r. Yaxshi, Xudoga shukr. Mana u vatangada mana u. Qayda? Prezident buni vatandan quvib chiqarib yuborgan. Kelolmaydi vatanga. Ya qo'ttaqim deyibsan, ey. Katta beylar. Hozir nima qilaman? Ha, Tashlang, tashlang. Ana. Qaysini taniysiz mana shular? To'g'risini ayting. Assalomu alaykum. Mana o'xshatganichi. Tanimayman bolani. Bular bloger bolalarmi? Ha. Yigitlarni bor, tarz qo'shib super ediku chiqib. Ha. Oxirgi kut qildim. Qora aka bugun Omskda. Qorini so'rayapti bu yerda. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Sizlar yaxshi. Intervyuga kelgan. Qaysini taniysiz bular? O'zi taniymanda. Bunichi Sardorni. Ey, ahmoq bola. Ahmoq bola. Sardor pizdiz qilgansan bu yerda. Ha, seni qo'ta ham taniydimi, biladi. Mugat kim taniydi, seni biladi. O'rtoqni yeyapsan bilan. Qaysi birini taniysiz mana shularni? Televizorda ham chiqqan mana o'xshabga. Vatandan birinchi quvg'in bo'lgan mana shu bo'ladi. Leboy taniydi, Leboy taniydi. Monster deb kelganiga gapirmata boshqa. Monster deb kelgani borki, hammasi taniydi. Monster dedimi, sizlarni men tanidimi, sizlarni ham taniydi. Ha, u boshqa dimida odam topish kerakda, chunki biladi, ijtimoiy tarmoqda yurgan odam bo'ladi. Mo'gatlardan yo'q ekanda, bitta bo'lganda mana bu monoda zemlyagini. Opalardan so'ra. Ha? Opalardan so'ra, opalardan. Opalar ham sanaqlab berdi, 4 ta bor aka. So'radim, taxmin dedi. Lekin boyagi yomon sikdi mana dalbayob. Zapis ketdi u aniq. Chort bilan. Toniydi-da. Yaxshimisiz? Mana ikkalasini tanitdim, mana pastda xunikimi deb basharasini. Ikkalasiga ham bir suhbat. Mana uchta kut qaysi birini taniysiz? Hammasini mana bu tanimayman lekin. Mugat tanimaysizmi? Haram. Sardor taniyman. Mana sizchi? Assalomu alaykum. Sardor bilan Az taniyman deb. Mugat qara, basharang o'zi bermayapti. So'ksin, asla bitta Mugat so'ksin. Onang dedi sizga. Ro'za oylar, ro'za Ramazon. O'zini so'king. Malades, malades. Zo'r bolalar ekan, malades. Charchamay aka. Mayli, ishlaga olmang. Ko'rdingmi, Mugat so'kmaydi. Sen tavuqni bolasisan, shuning uchun so'k deyapsan. Bir Mugat so'kidan odam top. Monster, ey, gidaras, ey, sen jalab bozorda yuribsan, meni davlinamni aziz ko'rgan. Men o'zimni mahallamda ko'chada chiqolmayman ko'chaga. Mahallamda ko'chaga chiqsam urib olishadi meni. Shunday urib olishadi. Ey, dalboya, men ham uydan chiqmay o'tiribman. Uydan chiqmay o'tiribman. Pizis ketib uyga o'dim. Kunta bilan. Hozir tong otsa ko'rasan, pizis bo'ladi. Kir onasiga odamlar chekir. Kir bilan. Xalqni chekir bilan. Xalqni chekir. O'rtaga kirna. Bitta odamlar odam ustiga ham sakrar ekan. Ichkarini qara qanday bo'yapti bular, pizis bo'yapti. Voy bilat, ana unday joyga men borib qolsam bormi? Meni yeb yuborsa kerak. Ichkariga kirib bo'lmaydi. Ama Bilat ana uni pizdes qildi. Bilat 1,5 soat bir-birida borib kulibman onasiga. 1,5 soat kulibman. Mana ikkovsini taniyman, mana pastda xuni kim edi deb. Kim puxta tirishib yopti bu deydi. Og'zingga O'sha paytda o'chib qoldi, блядь, telefon o'sha paytda o'chib qoldi. Блядь. Kerak, блядь, запись kerak, блядь. Ya, shu запись kerak. Запись bor, запись bor. Odamlar Nima запись ham qildi uni. Нормальный bor odamga opajon de, akajon de, tag'ojon de, odam kusan bilan hayvon emas-ku. Xo'p, hozir. So'ringlar so'kilmasdan. 80 ga kirgan ayollar, onaxonlar taniydi, javob beraman. O'zi hamma toni bo'lgan. Ko'rsa ham bunday nimaga kameraga olgan olayotgan payting o'zini ko'ryaptiki mana yerda. Ana shu paytda deb birdan qochyapti. Bitta mugatlardan topish kerakda, man Umarbekni so'ray edik. Ular ham juda Umurbekni mugatlar ham tanimaydi. Boy bittasi taniydi, boy bittasi. Nixuya tanimaydi seni. Tark Brat, qilaman. yaxshingdami? Instagramingni, Instagramingni tark qilaman. Mana shu uchovidan qaysini taniysiz? Sizni ko'rsatganmi? Uni Sadir gangstermi? Qo'ylar. Qo'ylar, qo'ylar ko'ryapmiz biz. Yaxshimiz? Sonlar Monster janoblari. Mana shu Aziz bu. Monster aka sizmi? Ha, yaxshimiz. Monster Onasini buni abjag'ini chiqar. Ya, tanimayman. Mugat tanimas. Ya, ko'rganman, lekin ismini bilmayman. Yaxshimisiz? To'rtinchi Sardor urtdan salom alaykum. Assalomu alaykum. Aka, salom alaykum. Sardor og'a. Olmanglar. Safar qachon? Zo'rmi? Ishlar yaxshimi? Yaxshimisizlar? Xudoga Nima shukr. gap? Sog'liklar zo'rmi? Xudoga shukr. Bozor qanday bo'lyapti? Qizyapti? Bozor zo'r, bozor zo'r. Gazini Ey, bosinglar, malade. Mujiki, mujiki. Salom alaykum. Assalomu alaykum, brat. Yaxshimi? Sonlar yaxshi. Allohning baytida ko'rish nasib qilsin, jo'rajonim. Rahmat aka. Rahmat, joni sog' bo'lsin. Aka, mana yetimni ham taniysizlarmi? Mana yetimni. Ha, bularni ham taniymiz. Sen sag'irsan, sag'irchasan. Arani? Qorani tanimaysiz. Yo'q, buni tanimayman uncha. Salom Sen alaykum. tanimayapti. Kim? Mugat. Endi Mugat. Az taniyman lekin. Onda ochib bugun onda o'qil. Yaxshimisiz aka, tinchmisiz? Assalomu alaykum. Bir ko'rsat. Malades aka, bozoringlarni bersin. Bozoringlarni bersin, gazini tepinglar. Ko'rdingmi, monster? Yaxshimiz? Ko'rdingmi? Блядь, Mugatni tanimayapti, блядь. Yana bir Libo- Dubayga borish nimalarni? kerakda bu. Yana bir Dubayga borishing kerak, Umar. Nimaga borginsan? Blog bo'ldiku, qayerga boraman? Sotyapti Dubayga. Rasmga tushaylik aka. To'xtang, kapshanni yechak. Ha, yechaylik. Siz o'zi nechinchisiz, brat? 96. Otabek. Bari kichkina ekan. To'g'ri. Ishlarga omad. Mana bu podpiska постоянно bo'lib yurganda kuzatib. Olim ham bizga omad. O'zingizdan so'raymiz. Keyin qani bir qaysini taniysiz mana ularni? Ular hammasini taniyman. Ha, Mugatchi. Yo'q. Yaxshimisiz, tamom, tinchmisiz? Assalomu alaykum. Jo'ra, ana shu ushladi. Ha, Mugat. Mugatni tanimayapti, yo'q, deyapti. Shunaqa, o. Men gapiraman, jim o'tirsin. Bechora Mugat, bro tanimayapti seni. ey. Tog'a o'tang. Tog'a kadrda bo'lyapti. To'xta, mana o'tsin. Hayot qiziq deydi-ku. Tezroq, tezroq ol. Vaqti keladi, xalq tanitiradi mana. Rahmat aka. Sen bittasiga tushib yuboring. Og'a, qaysini taniysiz? Yaxshimiz? Sardor aka. Sardor. Mana o'da aka. Mana o'dachi Mugat. Umar sen tanimayapti, jo'ra. Bir so'ksaydi jalab. Ana Mugat barayapsan. Sen baryapsan ya, og'zingga sikayman seni bilan. O'zbek deb gapirmayapman-ku men bilan. Umurbek de mani ismimni. Ey, qayerga ketyapti bu? Yo'q, birorta odam bormi buni taniydigan? Man uni Endi oldik bo'ladi. A, kecha chiqdiki, bu qayda taniydi, Aziz? Sen bilan men mana uchamiz ot qashqasi hamma joyda yuribdi. Ana shuni qaysi birini taniysiz ana shular? Sardarni, bunisi ismi nima edi? Aziz Andavachi. Ha. Mo'gat bu.